Davlatimiz rahbarining tashabbuslari tufayli respublikada quyosh batareyalari va energiya tejamkor texnologiyalarni o'rnatishni rag'batlantirish mexanizmi ishlab chiqilgan. Masalan, Jizzax viloyatining G'allaorol tumanida kuniga 230 megavatt quvvatga ega quyosh fotoelektr stansiyasi foydalanishga topshirildi. Hozir shu haqda. Jizzax viloyatida energiya tejovchi texnologiyalarni joriy qilish, qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish, muqobil energiyadan keng foydalanishni yo'lga qo'yish va quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha ishlar jadal va sifatli amalga oshirilmoqda. Birgina G'allaorol tumanida qurilib foydalanishga topshirilgan yirik inshoot 230 megavatt quvvatga ega quyosh elektr stansiyasi energiya manbasini tuman aholisiga yetkazib bermoqda. Birgina joriy yilning may oyida tumanning Sarbozor podstansiyamizga 30 million kilovat soat elektr energiyasi yetkazib berildi. Natijada G'allaorol tumanida elektr energiyasida uzilishlar keskin kamaydi. Quyosh fotoelektr stansiyasidan olingan elektr energiyamiz tabiiy gazni yoqib olgan elektr energiyaga nisbatan ancha arzon va qulaydir. Ushbu fotoelektr stansiyamiz to'liq quvvatga ishga tushadigan bo'lsa, yillik 1 milliard kilovat soat elektr energiya yetkazib beradi. Lalimi dehqonchilikka ham yaramaydigan yerlardan 680 gektar yeri ajratilib, qisqa muddatlarda foydalanishga topshirildi. Bu yerda elektrostansiya qurilib, mana xalqimizga, elimizga elektr manbayi ishlab beryapti. Bu bir oyda beradigani 30 million kilovat. Bu degani bizning tumandan 6 tasiga yetadi degan elektr energiya ishlab chiqarilyapti bugungi kunda. Buning uchun albatta yurtboshimizga katta rahmat. Shundaqangi investorlarni topib, olib kelib, mana shuni juda qisqa muddatlarda foydalanishga topshirdi. Buni albatta biz qadriga yetishimiz kerak. Shu kunga qadar G'allaorol tumanida salkam 300 ga yaqin xonadonlarga, ishlab chiqarish korxonalari va tashkilotlarga 3 megavattdan 130 megavattgacha bo'lgan quyosh panellari, turli hajmdagi geliokollektor qurilmalari o'rnatib berilgan. Buning uchun talabgorlarga imtiyozli davr bilan bank kreditlari rasmiylashtirilib, zarur xizmatlar ko'rsatilmoqda.